Palov tarixi. O'zbekcha palov o'zbek oshxonasining eng asosiy taomlaridan biri hisoblanadi. Barchaga manzur palovning ko'plab turlari va tayyorlash usullari mavjud bo'lib, taom dunyoning turli mamlakatlarida o'zgacha tarzda tayyorlanadi. Jumladan, mamlakatimizda har bir viloyatning o'ziga xos osh pishirish uslubi bor. Chunki taomning mazasi nafaqat masalliqlar, balki osh tayyorlash texnologiyasiga ham bog'liq. Masalliqlarni kerakli, ketma-ketlikda solish, yetarlicha pishirish lozim. An'anaga ko'ra, oshni bir laganga suzib, asosan qo'lda iste'mol qilishadi. Biroq, sevib tanovul qiladigan palovning tarixini bilasizmi? Ushbu taom juda ham qadimgi taomlardan biri bo'lib, kelib chiqish payti va joyini aniqlash qiyin hisoblanadi. Ammo ba'zi tarixiy manbalarda ushbu mo'jizaviy taomning Aleksandr Makedonskiy davrida paydo bo'lganligi qayd etilgan. Mamlakatimizga palovning kirib kelishi haqida bir necha rivoyat bor. Ularning biriga ko'ra, bizga ushbu mazali taom Amir Temur davrida kirib kelgan. Kunlardan bir kuni buyuk sarkarda Anqara safariga chiqadi. Amir Temurni ko'p ming sonli qo'shini uzoq yo'l, tezlik va kutilmagan hujumlarni yengish uchun qanday qilib qorni to'q va baquvvat tutish mumkin degan savol qiziqtiradi. Shunda dono mulla mazali, to'yimli va oziqlantiruvchi taom haqida gapirib beradi va Amir Temur palovni askarlarning taomnomasiga qo'shadi. Palovning bir kosasini yegan askarlar bir necha kunlik ulkan kuch olib, janglarda g'alabaga erishadi. Shundan beri osh o'zbek dasturxonidan arimaydi. Palov haqidagi yana bir rivoyat Abu Ali ibn Sino bilan bog'liq. Rivoyat qilinishicha, bir kuni Buxoro hukmdorining o'g'li kambag'al oiladan bir qizni sevib qoladi. Biroq oradagi farq tufayli unga uylana olmaydi. Shu sabab biror taom yigitning tomog'idan o'tmaydi. Shunda yigitning otasi buyuk olim va mutafakkir Abu Ali ibn Sinoga murojaat qiladi. Ibn Sino holsiz bo'lib qolgan bemor yigitchaning otasiga 7 xil masalliqdan yog', go'sht, piyoz, sabzi, guruch, suv va tuzdan iborat bo'lgan taomgina o'g'lining dardiga davo bo'lishini aytadi. Bu taom aynan palov bo'ladi. Shu tariqa aholi o'rtasida palov sevib iste'mol qilinadi. Keyinchalik esa oshga ba'zan mavsumga va ta'mga ko'ra qo'shimcha mahsulotlar, behi, o'rik, sholg'om, sarimsoq piyoz, tuxum, no'xat, qovoq, mayiz va boshqa masalliqlar solib tayyorlanadigan bo'ldi. Qiziqarli tarixga ega bo'lgan palov bugungi kunga kelib o'zbek madaniyatining bir bo'lagi, xalqimizning mehmondo'stligi ifodasi hisoblanadi. Dunyoga mashhur palovning qadim tarixi uning asrdan asrga yangilanib, yanada mazali ta'mga ega bo'lib borganiga guvohlik beradi.